1956-yildan beri мороженое ishlab chiqarishar ekan bular. Assalomu alaykum. Mana yangi мороженое, boya ko'rganimiz. Bizni yani tekis qilib yoyib qirib oladiganni bularda bunaqa dumaloq qozonda bo'lar ekan. И mevalari натуральный. Mevalari натуральный. Живой meva. Chi meva ichishadi? Meva iyo olvasi meva mixas. Bular har qaysi har mevani nimasi ekan. Zo'r, zo'r ekan. Ha, u pista bor ekan, bu olu ekan, bular chet ekan. Mashalloh. Ye. Qanday? Qanday bo'ladi? Kattalik. O'zing aytganingday, shu biza Nima yeysan? Qanday? Lekin biza mana shuncha niyatimda.